Ketyapmiz, xudo xohlasa. Inshaalloh. Zapcha qilganim yo'q. Endi zapcha qilib olaman. Kelyapman. Voy. Xudo xohlasa, inshaalloh yo'lini ketsin. Rahmatullohi va barakatuh. Men mana shu yerga keldim, mana sabtini qilib, xudo xohlasa, inshaalloh Oqtov, Makka Madinaga yo'lga tushganmiz. Xudo xohlasa, niyat olg'a, orqaga qaytish yo'q. Mana shu insonlar, mana shu yerga keldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ating nima? Sizniki? Miras. Bu qayoq? Navat. Qayoq? Какой район? Атырау. Какой поселка? Поселок Тасор. А? Поселок Тасор. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, bildingmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, Xush keldingiz. Atingiz nima? Aybala. Aybala. Toshkentdanmisiz? A? Qayerdansiz? Осы жақтанмын. Ha. Savdolaringga Alloh baraka bersin. Әмин, әмин. Man mana Makkaga ketyapman mana. Mana shu Stalovoyga keldik. Mana. Inshaalloh.